Yer yuzida ko'plab hayvonlarni uchratishimiz mumkin, biroq ularning ko'pini boshqa ko'ra olmaymiz. Ba'zilari esa tugab bormoqda. Bugungi videoyimizda insonlar tufayli nasli yo'q bo'lib ketgan ba'zi hayvonlar haqida bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin arzimas mehnatimizni baholash uchun kanalimizga obuna bo'lishni va videoga like bosishni unutmang. Eslatma, video orasida sizni ajoyib boshqotirma kutmoqda. Bundan oldingi videodagi boshqotirmaning javobini to'g'ri topganlar. Ko'k ara tutuqushi. Rio filmi qahramoni aynan bu qush turi edi. Bir zamonlar Braziliya osmonida bu qushlardan ko'plab uchratishingiz mumkin edi. Og'irligi 300 gramga yaqin bo'lgan bu qush turi o'rta kattalikdagi tutuqushlar turiga mansub edi. 2016-yil ular uchun eng og'ir yil bo'lgan. Noqonuniy hayvon savdosi sababli ov qilishi bu qush turining yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'lgani aytiladi. Yovvoyi tabiatning kamayishi, o'rmonlarning kesilishi natijasida ular uysiz qolishdi. Bu tutuqushlarning hozirgi kunda 100ga yaqini davlat qo'riqxonalarida saqlanmoqda. Yovvoyi tabiatda esa birorta qolmaganligi aytiladi. Ulkan toshbaqa. 2012-yilda yer yuzida hayot tugashini aytishgan edi, lekin hayot davom etmoqda. Faqat bu toshbaqa turi uchun emas. 2012-yilda oxirgi ulkan toshbaqa nomli turning oxirgisi ham nobud bo'ldi. George laqabli bu toshbaqani oxirgi yillarda unga o'xshash turlar bilan ko'paytirishga urinishdi. Faqat foydasi bo'lmadi. Bu toshbaqa turi 2 metrgacha o'sishi va og'irligi 180 kg'gacha chiqishi mumkin edi. Tugash sabablari 19-asrga kelib toshbaqalar oziq-ovqat sifatida ov boshlanganligi va qolaversa echkilarning ko'paytirilishi sababli o'tloqlar kamayib ketganligi sabab qilib ko'rsatildi. Katta Marti. Katta Marti dengiz qirg'og'ida yashovchi yoqimtoy ucha olmaydigan qush turidir. Uzunligi 76 santimetrgacha yetishi mumkin. Qanotlari bo'lsa faqatgina suzish uchun ishlatilgan. Lekin juda ham himoyasiz qush turi edi. 1500-yillarga kelib, Yevropalik baliqchilar ov maqsadida bu qushlar yerlariga kela boshlaydi va keng qamrovda baliq ovi boshlanadi. Bu qushlar uchun esa baliqlar asosiy ozuqa manbai edi. Baliq kamayib ketishi ortidan bu qushlar ham nobud bo'lishadi. Oxirgi katta Marti juftligi Islandiya sohilida bir baliqchi tarafidan otib o'ldiriladi. Qora g'arbiy karkidonlar. G'arbiy karkidonlar qora karkidonlarning kichik turi bo'lib, Afrikada yashar edi. Bu hayvon turini brakonerlar shoxlari uchun ovlashni boshlashdi. Qora g'arbiy karkidonlarning tarixi 8 million yilga borishi aytilmoqda. Ularning 1950-yillarning eng ko'p ov qilingan karkidon turi bo'lishadi. Oxirgi karkidon 2006-yilda ko'rildi. 2011-yilga kelib, bu turning tugaganligi aniqlandi. Xitoy kurak balig'i. Xitoy kurak balig'i dunyoning eng katta kuchuk suv baliqlaridan biri bo'lgan. Kattaligi 3 metrgacha yetishi mumkin. 1950-yillarda tugash xavfi aytildi va ov qilish taqiqlandi. Taqiqlovlarga qaramay ovlanish to'xtatilmadi. 2019-yilga kelib, qidiruvlar natijasida bironta ham bu tur baliq topilmadi va nasli tugaganligi e'lon qilindi. Bu boshqotirmaga diqqat bilan qarang va o'z javobingizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. To'g'ri topganlarni esa keyingi videoda ko'rsatib o'tamiz. Ko'chmanchi kabutarlar. Ko'pincha yoz kabutarlari bilan adashtirilgan bu kabutarlar 19-asrda Kanada osmonida hukmronlik qilar edi. Shahar kabutarlariga o'xshaydi, faqat rang-barangligi bilan ajralib turishadi. Millionlab kabutarlar to'da bo'lib uchishganida
osmondagi quyoshni ham bir necha daqiqa to'sib qo'yar edi. Faqat bir necha 10 yil o'tib, bu kabutar turi butunlay tugab ketdi. Lekin qanday qilib? Oxirgi ko'chman kabutar ismi Marta bo'lib, 1914-yilda bir hayvonot bog'ida bu olamni tark etadi. Tadqiqotchi olimlarning izlanishlariga ko'ra, bu qushning yo'q bo'lib ketishiga asosiy sabablardan biri insonlar tomonidan ko'p miqdorda ov qilinganidir. Sizningcha bunga o'xshash hayvonlar yana qanchasi yo'q bo'lib ketadi? Video haqida fikrlaringizni kommentariya qismida yozib qoldirishni unutmang. O'ylaymizki, videoyimiz sizga manzur keldi. Agarda videomiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosishingiz hamda kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini ochib qo'yishingiz mumkin va o'z navbatida ushbu ekranlaringizda ko'rib turgan ajoyib va g'aroyib videolardan birini tanlab ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.